Salam bo'lajak dasturchilar, bugun sizlar bilan funksiyalar shablonlari haqida ko'rib chiqamiz, ya'ni function templates deyiladi. Funksiya shablonlari, demak, misol uchun masalan endi avval funksiya shablonlari nimaligi haqida gaplashishdan avval bitta misol qilib ko'rsatishim kerak sizga. Misol uchun agar Bill Gates yoningizga keladi hamda sizdan so'rasa, demak, Ulug'bek, menga ikkita raqamni bir-biriga qo'shadigan dastur tuzib ber deydi. Hamda bo'ldi, yes qilamiz. Ozroq vaqt bo'lsa bo'ldi deysiz, de? Ishga kirishasiz. Birinchi navbatda qiladigan ishingiz albatta bitta klass yaratib, bitta funksiya yaratasiz. Masalan, sonlarni qo'sh degan mana shunaqa nomli, demak, funksiya yaratdingiz deylik. Masalan, uni ichiga integer a hamda integer b degan ikkita o'zgaruvchisi bor. Endi funksiyaning tanasini yaratayotganimizda oddiy, juda ham oddiy bu narsa. Return a plus b. Demak, a va b ni natijasini qaytaradigan funksiya yaratdik. Demak, endi buni asosiy klassga o'tamiz hamda mana shu yerda turgani menga qulayroq. Demak, asosiy klassga o'tamiz hamda ikkita o'zgaruvchi yasab olamiz. Integer masalan x teng masalan 10 ga deylik. Hamda virgul qo'yamiz hamda ikkinchisi masalan y deylik. Y teng masalan 5 ga. X teng 10 ga, y teng 5 ga hamda ikkita mana shu ikkita sonni yig'indisini o'zida saqlaydigan masalan z degan o'zgaruvchi yaratamiz. Hamda unga hech qanday qiymat bermaymiz. Endi keyingi qatorda nima qilamiz? Demak, z teng hamda funksiyaning nomini yozishimiz kerak. Ya'ni sonlarni qo'sh degan funksiyani qiymati mana shu z qiymatini, ya'ni return qiymatini z ga o'tkazib yuboramiz mana shu qatorda. Hamda buni parametrlar joyiga x hamda y qiymatlarini kiritishimiz kerak bo'ladi. Chunki bu funksiya bizdan x ni hamda y ni so'raydi. Demak, x ni qiymatini a ga oladi, y ni qiymatini b ga oladi hamda ikkovini qo'shib bizga return, ya'ni natijasini qaytaradi. Natijasi esa z ga o'tadi. Ana endi mayli bunisini tushundik. Endi buni qanaqa ekranga chiqaramiz? Buni o'sha eng mashhur, eng eski, eng jonga tekkan kod z c out teng and line orqali ekranga chiqaramiz. Demak, birinchi x-imiz 10, y-imiz 5 hamda bu dasturni ishlatib ko'ramiz. Demak, 10 ga 5, demak 15, demak hammasi to'ppa-to'g'ri ishladi. Demak, dasturimiz to'g'ri ishladi, lekin bu integer, ya'ni butun tipdagi sonlarni kiritishimiz kerak bunga. Lekin Bill Gates bunaqa demagandi. Bizga Bill Gates ikkita raqamni degandi. Bizda butun tiplardan tashqari raqamlar ham juda ham ko'p. Masalan, keyingi funksiyamizni masalan mana shundan ko'chirib olib. Nimaga? Chunki bu funksiyaga masalan float tipidagi raqamlarni kirita olmaymiz. Faqatgina butun tipidagi raqamlarni kiritishimiz mumkin. Masalan, men bu ikkinchi funksiyani ko'chirib olib, masalan float qilishimiz mumkin. Hamda ham bularni ham hammasini o'zgartirib chiqishimiz mumkin. Bularni o'rniga qo'yib chiqishimiz mumkin. Keyin yana masalan floatdan boshqa yana double tipidagi o'zgaruvchilarimiz bor. Bunaqa holatda ushbu integerni o'rniga double yozishimiz mumkin va hammasini o'zgartirib chiqishimiz mumkin. Lekin bunaqa har bitta o'zgaruvchini, har bitta ma'lumotni turiga qarab bunaqa alohida funksiyalar yozib chiqaversak, unaqada juda ham katta bosh og'riq hisoblanadi bu narsa. O'shaning uchun buni qisqaroq qilib, ya'ni mana shunaqa masalan funksiyani qaytaradigan qiymatini tipi, universal tip yo'qmi deb so'rashingiz mumkin. Ya'ni o'zgaruvchan tip, masalan biz double kiritsak mana shu narsa double ga o'zgarib ketishi kerak. Bular hammasi, agar float kiritadigan bo'lsak hammasi float ga o'zgarib ketishi kerak yoki integer kiritadigan bo'lsak hammasi integer bo'lib ketishi kerak. Mana shunaqa narsa yo'qmi deb so'rashingiz mumkin. Albatta bor bunaqa narsa. Bunaqa narsa o'sha biz bugun o'tmoqchi bo'lgan narsamiz, ya'ni funksiya shablonlari deyiladi. Buni funksiya shablonlarini yaratishimiz uchun biz inglizcha template, ya'ni shablon degan so'zdan foydalanamiz. Template hozir mas qolib ketibdi, demak. Mana template. Template bu degani shablon degani, hamda template deb yozib turib burchak qavslarni ichiga class so'zini yozishimiz kerak bo'ladi hamda
masalan mana shu klassni birorta nom berishimiz mumkin. Masalan, yer degan nom beramiz. Umuman xohlagan nomingiz. Endi biz nima qildik? Endi mana shu yer degan klassimiz bizga shablon bo'ldi. Ya'ni endi mana shu yer degan klass nomini mana shu o'zgaruvchini funksiyani qiymat qaytarish tipiga ham yozamiz. Hamda mana shularni ichiga ham yozib chiqamiz. Ya'ni kiritiladigan qiymatlar. Hozir. Demi? Endi agar biz integer qiymat kiritadigan bo'lsak, x ham y ham integer bo'ladigan bo'lsa, demak bu ko'radi. Funksiyani parametrlariga 2 ta integer kiryapti. Demak, bu albatta funksiyamiz integer qiymat qaytaradi deydi. Mana bu yerni ham integerga o'zgartiradi. Hamda mana bu 2 ta tip ham integerga o'zgaradi. Hamda 2 ta integer qo'shilib bizga natijani chiqarib beradi. Agar double tipidagi qiymat kiritayotgan bo'lsak, qaraydi, 2 ta parametr ham double tipida kelyapti. Demak, bu funksiyamiz albatta double tipida ekan deb mana buni double ga o'zgartiradi. Hamda mana bu ham mana bu tip ham double ga o'zgaradi va natijalar qo'shilib bizga albatta double da, ya'ni kasr sonlarda natijalar chiqadi. Float bo'lsa float, farqi yo'q. Demak, bu narsa avtomatik mana shu narsadan kelib chiqqan. Ya'ni bu bizga shablon vazifasini o'tab turibdi. Demak, mana shuni masalan, hozir double tipidagi o'zgaruvchi qilaylik. Masalan, double hamda yo buni o'zgartiramiz. Demak, double tipidagi x, demak, double bu nuqtasi bor, ya'ni kasr qismi bor bo'lgan sonlar, masalan 45, 10 butun hamda 5 butun 88 bo'lishi mumkin. Endi bu ko'radi, ikkita qiymatimiz ham x ham y ham bizda double tipida. Demak, bu mana buni ham double ga o'zgartiradi. Mana buni o'rniga ham double qo'yadi hamda funksiyani qaytaradigan qiymatiga ham double qo'yadi. Hamda bizga endi qarang. 10 ni 45 ga 5.88 ni qo'shamiz. Hamda mana 16.33 degan to'ppa to'g'ri qiymatni chiqarib beradi. Demak, bu yerda nima qilyapti? Bu narsa mana bu yer degan so'z template, ya'ni shablon bo'lganligi uchun ikkita kiritilayotgan qiymatlar ham double bo'lganligi uchun double ni o'zgartiryapti mana bu narsani. Mana buni ham double ga o'zgartiryapti. Hamda mana buni ham double ga o'zgartiryapti. Hamda bizda buni natijasida kelib chiqadigan mana bu narsa z qiymati ham double tipida bo'ladi. Demak, bular avtomatik bajariladi. Agar mana bu narsa float tipida bo'lsa ko'radi. Demak, ikkita o'zgaruvchi ham float tipida. Demak, ani ham float ga o'zgartiradi. Voy. Bo'lmaydi, nima qilyapsa? Float hamda b ni ham float ga o'zgartiradi. Hamda funksiyani qaytaradigan qiymatini tipini ham float ga o'zgartiradi. Demak, bular avtomatik ravishda sodir bo'ladi. Integer bo'lsa integer, nima bo'lsa, demak, o'sha narsalarga o'zgarib ketaveradi. Demak, endi so'rashingiz mumkin, lekin bitta lekin degan narsa bor bunda. Hozir. Demak, bitta lekin degan narsa bor. Bu narsa agar x ni qiymati double da bo'lsa, y ni qiymati integer da bo'lsa, bu narsa ishlamay qoladi. Chunki bu ikki xildagi qiymatlarni qo'shish mana bunaqa template, ya'ni funksiyalarni shablonlari orqali emas, boshqacha usullar bilan bajariladi. Lekin bu darsimizda ular haqida gaplashmaymiz. Bu darsimiz faqat funksiya shablonlari haqida edi. O'shaning uchun, demak, ikki xil bugungi ushbu dasturimiz, demak, istalgan turdagi sonlarni, istalgan tipdagi sonlarni qo'shuvchi kalkulyator yaratish edi. Mana o'sha kalkulyatorni ham yaratdik. Demak, bu kalkulyatorni mana shu funksiya shablonlaridan foydalanib yaratdik. Yer. Demak, biz bu yerga istalgan tipdagi raqamlarni kiritishimiz mumkin. Masalan, integer bo'lgandan keyin butun bo'ladi. Hech qanaqa kasr qismi bo'lmaydi. Masalan, 10 ga 5, demak 10 ga 5 ikkita narsa integer, hamda funksiyaning ham natijasi integer bo'lishi kerak. Hamda buni avtomatik ravishda biladi va bu to'ppa to'g'ri ishlaydi. Demak, bugungi darsimizda xuddi shunaqa istalgan sonni hisoblovchi kalkulyator yasadik. Demak, bu haqiqiy kalkulyatorni shakliga ancha-muncha yaqin. Chunki bunda har bittasida har bir funksiyani sonlarni tipini
belgilab o'tirish shart emas. Bu narsa avtomatik ketadi. Bu o'sha template degan bir qator kod orqali. Bu juda ham oson, template degan bir qator kod orqali hamma narsani zo'r qilib yuborsangiz bo'ladi. Demak, eslab qolamiz, template hamda ikkita burchakli qavslarni ichida klass sözü, hamda klassingizga nimadir nom berishingiz kerak istagan narsangizni, hamda siz o'sha shablonni yaratib oldingiz va uni funksiyani qaytarish qiymatiga hamda kiritilayotgan argumentlarni tipiga o'rnatishingiz kerak bo'ladi va istalgan tipdagi raqamlarni qo'shaverishingiz bo'ladi. Bitta lekini bor, faqat bir xil tipdagi. Ikkita raqam qo'shmoqchi bo'lsangiz, bir xil tipdagi raqamni qo'shishingiz kerak. Ikki xil tipdagi raqam qo'shishni, buni boshqa yo'llari bor. Boshqa darslarimizda ko'rishga harakat qilamiz. Demak, xayr, salomat bo'ling. Keyingi darsda ko'rishguncha.